Mendan nima tilagingiz bor, hukmdorim? Ismoil Haqqibiy. Temir yo'li Arabiston yarim oroliga yaqinlashib qolgan. Iltimosim shuki, temir yo'lning bekatlari Hazrat payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam safar chog'i to'xtagan joylariga qurilsin. Naqadar katta hassosiyat, hukmdorim. Temir yo'li qurdiryapsiz va sunnat soniyaga mos kelishini ko'zlayapsiz. Faqat bu emas, afandi. Hozirdanoq buyruq berdim. Temir yo'li Madinaga yaqinlashganida relslarga namat to'shaladi. Nega, hukmdorim? Poyezd ovozi bu muborak shaharni bezovta qilishini xohlamayman. Judayam yaxshi ko'rasiz, hukmdorim. Ha, judayam. Dunyo nega molik bo'lsa, sababi undir. Xutbang o'qilur minbari iqlimi baqoda, hukming tutilur mahkamai ro'zi jazoda, gulbangi quduming chekilur arshi xudoda. Asmoi sharifing eslanur arzi samoda. Sen Ahmadu Mahmudu Muhammadsan, hazratim. Haqdan bizga sultonu muayyadsan, hazratim. Juda yaxshi aytgan, Shayx G'olib. Bu go'zal so'zlarga tilimiz aylanmaydi. Astag'firulloh. Lekin qalbimizdagi sevgini ta'riflashga til yetarli emas.